Bilasiz mi? Agar men AQSh prezidenti bo'lganimda Isroilga hech qachon hujum qilinmagan bo'lardi. Ya'ni Isroil-Falastin mojarolari avj olmagan bo'lardi. Rossiya bilan Ukraina o'rtasidagi mojaro esa 24 soat ichida hal bo'lardi. Ushbu so'zlarni eshitib ko'pchilikni engsasi qotayotgan bo'lsa ajab emas. Seni kim ham Amerika prezidenti qilib saylardi deb. Xulosa qilishga shoshilmang. Chunki ushbu so'zlari bilan Amerikaning sobiq prezidenti Donald Trump yana qo'shtirnoq ichidagi taxtga da'vogarlik qilmoqda. Assalomu alaykum, tomosha qilayotganingiz qonun doirasida hafta tahlili. Sizlar bilan men Javlonbek Ro'zmetov. Bugun dasturimizda vayronaga aylanayotgan Falastindan tortib ichimlik suvi o'rnida oqayotgan qon haqida so'z boradi. Bizni kuzatishda davom eting. Demak, biz boshladik. Ishonchli, sifatli, hamyonbop, eng qizig'i muddatli to'lov, nasiya hamda qarzga ham savdo qilishingiz mumkin. Siz izlagan barcha turdagi elektronika vositalari, kompyuterlar, telefonlar, gadjetlar faqat bizda. Samsung dehqon bozori bu to'g'ri tanlov. Joriy yilning 7-oktyabr kuni ertalab G'azo sektoridan Isroil hududiga raketa zarba berishni boshladi. Keyinchalik Hamas Isroilga qarshi Al-Aqso to'foni nomli harbiy operatsiya boshlanganini e'lon qildi. Isroil mudofa vazirligi esa bunga javoban temir qilichlar nomli aksil terror operatsiyasini boshlab yubordi. Shuningdek, Isroil G'azo sektoridagi bir qancha masjidlarga zarba berdi. Bu orada Amerika Qo'shma Shtatlari G'azo sektori atrofidagi keskinliklar fonida Eronni jilovlash uchun Yaqin Sharqqa qo'shimcha 20-25 F-35, F-15 qiruvchi samolyotlarini yuborishi ma'lum bo'ldi. Germaniya esa Falastin hududidagi gumanitar loyihalar uchun avval tasdiqlangan mablag'larni ajratishni to'xtatdi. Venezuela prezidenti Nicolas Maduro esa Isroilni Falastin xalqini qirg'in qilishda ayblab, zudlik bilan tinchlik muzokaralarini boshlash va Falastinning hududiy huquqlarini kafolatlovchi Birlashgan Millatlar Tashkiloti rezolyutsiyalarini amalga oshirishga chaqirdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin ham mustaqil suveren Falastin davlatini yaratish zarurligini aytib o'tdi. Shuningdek, u Isroil va Hamas o'rtasidagi qurolli to'qnashuvlarni AQSh siyosati muvaffaqiyatsizligining yaqqol misoli deb aytdi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy esa Yaqin Sharqqa bu mojarodan Rossiya manfaatdorligini ta'kidladi. Shundan so'ng AQSh qurolli kuchlari shtab boshliqlari birlashgan qo'mitasi raisi Charles Brown Eronni Isroildagi mojarolarga burun suqmasligini so'ragan va uning oqibatlaridan ogohlantirgan. Keyinchalik Isroil mudofaa kuchlari Suriyadan mamlakatga bir necha marta raketa hujumi uyushtirganligini da'vo qildi. Bu haqda mamlakat mudofaa kuchlarining Telegram kanalida ma'lum qilindi. Harbiylarga ko'ra Isroil tomonidan javob choralari ko'rilgan, vaziyatga oid boshqa tafsilotlar esa ochiqlanmagan. Mudofaa kuchlari askarlari Suriyaga artilleriya va minomyotlar bilan javob qaytarmoqda, deyiladi bu haqdagi xabarda. Suriya tomoni esa vaziyatga izoh bermagan. Bugungi kunga kelib Isroil 1.1 million falastinlikni G'azo sektoridan janubga evakuatsiya qilish uchun 24 soat vaqt berganligini e'lon qildi. Isroil armiyasi G'azoda aholisini uylarini tark etishga, o'z himoyasi uchun janubga ko'chib o'tishga va xaritada ko'rsatilgandek G'azo daryosining janubidagi hududga joylashishga chaqirdi. Hamas terror tashkiloti Isroil davlatiga qarshi urush boshladi. Hududda janglar avjiga chiqqan. Evakuatsiya shaxsiy xavfsizligingiz uchun zarur. G'azoga faqat xabar berilgandan keyin qaytish mumkin bo'ladi, deyiladi bayonotda. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibining rasmiy vakili Stefan Dujarik esa bunday ko'chirish halokatli gumanitar oqibatlarsiz amalga oshirish imkonsiz ekanligini aytgan. Birlashgan Millatlar Tashkilotining qayd etishicha, Isroil talabi tashkilotning barcha xodimlari va uning muassasasidan boshpana topayotganlarga ham tegishli. Shuningdek, Isroilni fojia ko'lami kengaymasligi uchun talabni bekor qilishga chaqirgan. G'azo ichki ishlar vazirligi esa Isroil orqadan hujum qilishi va fuqarolarni chiqarib yuborish uchun psixologik urushga e'tibor qaratayotganligini aytgan. O'z navbatida Isroil armiyasi Hamasni tinch aholidan inson qalqoni sifatida foydalanayotganlikda ayblagan. Agar yo'lda ikki kishi janjallashib qoladigan bo'lsa, shu atrofdagi boshqa shaxslar, yosh kattalar, nuroniylar o'rtaga tushib, darhol masalani tinch yo'l bilan hal qilishadi. Nazarimda
Turkiya prezidenti ham ushbu pozitsiyadan foydalanib ko'rmoqchi. Rajab Toyyib Erdo'g'on Isroil-Falastin masalasida aybdorlar kim ekanligini qo'rqmasdan ochiq aytdi. Birlashgan Millatlar tashkiloti va boshqa tashkilotlar Falastin xalqini yolg'iz qoldirdi. Va'dasining ustidan chiqmadi va falastinliklarning huquqini himoya qilmadi. Bu haqda Turkiya Respublikasi prezidenti Rajab Toyyib Erdo'g'on Turkiya Buyuk Millat Majlisidagi chiqish vaqtida so'z ochdi. Prezident Erdo'g'on so'zlari tushunchalari va dalillarini bukish, odamlarning tug'ma asosiy huquq va erkinliklarini o'ylamasdan hujum qilish, va'dalarni buzish orqali olib borilgan siyosatning foydali natija berish kutilmasligiga diqqat qaratgan. Bu muammo faqat u yerdagi mazlum va jabrdiydalarning muammosi emas. Ayni paytda bu masala butun dunyo global boshqaruv xavfsizlik tartibi hamda bu borada mas'uliyat va vakolatga ega bo'lgan barcha institutlar uchun qadr-qimmat masalasidir. Falastin muammosining hal etilmay qolishi va va'dalarning hech biri bajarilmasligi sababchilaridan biri xalqaro hamjamiyatdir. Birlashgan Millatlar tashkiloti va boshqa tashkilotlar Falastin xalqini yolg'iz qoldirdi. Ularning va'dalarini bajarmasdan falastinliklarning huquq va qonunlarini himoya qila olmadi. Biz buni bugun aytayotganimiz yo'q. Bu haqiqatlarni avval ham Birlashgan Millatlar tashkiloti minbarida turib, butun dunyoga ochiq aytganmiz, deydi Erdo'g'on. U so'zida davom etib, Birlashgan Millatlar tashkiloti bosh assambleyasida 2019-yilda qilgan nutqi va 1947-yildan beri Falastin va Isroil yerlarida sodir bo'lgan o'zgarishlarni ko'rsatuvchi xaritani ko'rsatganini eslatdi. U o'sha suratni parlamentdagi yig'ilishga ham o'zi bilan birga olib kelgan. U 1947-yildan beri Falastin yerlari va yillar davomida ularning adolatsizlik bilan egallab olinishiga e'tibor qaratib, shunday dedi: "Shu paytgacha mintaqadagi adolatsizliklarga ko'z yumib kelgan insoniyat oxirgi voqealar sinovidan yaxshi o'tmadi." U shuningdek mintaqada osoyishtalik o'rnatish o'rniga olovni yoqib yuborayotgan nufuzli o'yinchilarning provokatsion munosabatlaridan afsusda ekanligini aytdi. "Biz Amerika va Yevropa boshqa mintaqalardagi davlatlarni tomonlar o'rtasidagi haqqoniy, adolatli va insoniy muvozanatga asoslangan pozitsiyalarini egallashga chaqiramiz", deydi Turkiya rahbari. Ba'zan jangari kinolardagi qon bilan bog'liq sahnalarga ko'zimiz tushadi va tabimiz biroz xiralashadi. Va beixtiyor bu shunchaki film, kinoda esa hamma narsa bo'lishi mumkin deymiz. Shu kunlarda bizni e'tiborimizni tortgan holat tabimizni anchagina xira qildi desak mubolag'a bo'lmaydi. Toshkent viloyatida ichimlik suvi o'rniga qon oqayotgani aytilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent viloyatidagi xonadonlarga qonli suv kelayotganligi tasvirlangan video tarqaldi. Shahar hokimligi mazkur holat yuzasidan rasmiy munosabat bildirdi. Ma'lum qilinishicha, kuni kecha 9 oktyabr kuni Olmaliq shahrining Ramazon mahallasidagi bir necha xonadonlardagi ichimlik suvi jo'mraklaridan qon aralash ichimlik suvi oqishi kuzatilgan. Shahar suv ta'minoti korxonasi mas'ullarining holat yuzasidan bergan dastlabki ma'lumotlariga ko'ra, bu qushxonadagi oqova suv quvur teshilishi oqibatida ichimlik suvining o'zaro qo'shilib ketishi sababli kelib chiqqan. Ushbu holat zudlik bilan mas'ullar tomonidan nazoratga olinib, hozirda ta'mirlash, tiklash ishlari olib borilmoqda, deyiladi xabarda. Pandemiya tugagan bo'lishiga qaramasdan, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti shoshilinch xabar bilan chiqdi va barchani darhol emlanishga chaqirdi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti virus va mavsumiy grippdan himoyalanmagan barchani, ayniqsa xavf guruhidagi odamlarni zudlik bilan emlashga chaqirdi. Bu COVID-19 tahdidi tufayli yuzaga kelmoqda, deb xabar beradi tashkilot matbuot xizmati. COVID-19 mavsumiy grippdan himoyalanmagan odamlar, ayniqsa eng zaif va xavf ostida bo'lganlar emlash bo'yicha har qanday taklifni qabul qilishlari kerak, deb ta'kidlangan xabarda. Tashkilotning qo'shimcha qilishicha, emlash har doim dolzarb bo'lib qoladi. U virusli infeksiyalarning oldini olish va oqibatlarni kamaytirish uchun kasallanishning eng yuqori mavsumlarida ham zarur tibbiy amaliyot hisoblanadi. Qonun buzilish holatlari yuzasidan jamoatchilik vakillari viloyat prokurori bilan uchrashdi. Prokuror esa holatga befarq emasligi, bu bo'yicha keskin choralar ko'rilishini aytdi.
Bir qancha qonun buzilishlar holati yuzasidan qonun doirasida ommaviy axborot vositalari ijodiy jamoasi vakili Azamat Avesov Xorazm viloyat Shovot tumanida bo'lib o'tgan Xorazm viloyat prokurorining qabuliga borib, qonun buzilishlar holatlari yuzasidan prokurorga murojaat qildi. Xususan birinchi holat, Shovot tumanida Shohobod Transservis mas'uliyati cheklangan jamiyatga vaqtinchalik foydalanish huquqi asosida ajratib berilgan yer uchun foydalanish huquqi 3 yil muddat qilib belgilanganligi va bu muddat o'tib ketganligi, shunga qaramasdan haligacha yerdan maqsadsiz foydalanib, o'zboshimchalik bilan egallanib kelayotganligi, yer davlat zaxirasiga qaytarilmaganligi yuzasidan murojaat qildi. İkinci holat esa Urganch shahrida hokim tomonidan yer ajratish qarori bilan berilgan 1996-yilda ajratilgan hokim qarori chizmasida qizil chiziqlar belgilab berilgan bo'lsa-da 2019-yilga kelib hech qanday asossiz noqonuniy ravishda Urganch shahar sobiq arxitektori tomonidan kadastrdagi qizil chiziqlari o'zboshimchalik bilan o'zgartirilganligi. Ya'ni davlat zaxirasida turgan joyni hozirgi kunda o'zlashtirib olinganligi, buning uchun qo'shimcha qizil yer chiziqlarini to'g'irlash yoki qarorga o'zgartirish kiritish bo'yicha hokim tomonidan hech qanday qaror qabul qilinmaganligi, hozirda shu yerda noqonuniy qurilish ketayotganligi, kadastr hujjatlari esa noto'g'ri rasmiylashtirilganligi holatlari bo'yicha murojaat yo'lladi. Uchinchi holat, Urganch tumani Tandirchi mahallasida davlat sherikchiligini niqob qilib, tadbirkorga yarim gektar yer ajratib berilganligi, buni oqibatida ishga yaroqli, foydalanib kelinayotgan zaxkash ko'milib, ekin yerlarga zarar yetganligi yuzasidan murojaat aytib o'tildi. Ushbu murojaatlar viloyat prokuror o'rinbosari tomonidan eshitilib, yozma ravishdagi murojaatlar qabul qilinib olindi. Ushbu murojaatlar yuzasidan tegishli choralar ko'rilishi aytildi. Her bir müracaatdan tetişi oxirgi toshkasinacha olib borib ijobiy arati chorasini ko'ringlardan taklif qilinadi. O'zingiz qabullarda ko'rib turibsiz-ku, har biri bo'yicha alohida shug'ullanib, buni ertang so'rab ham alohida so'rov bo'ladi har bir müracaat. Siz oilangiz uchun, yaqinlaringiz uchun, farzandingiz uchun sharoiti yo'q, gigiyena talablariga rioya qilinmaydigan, yozda borsangiz chang, qishda esa loy bo'ladigan abgor ahvoldagi bozordan mahsulot xarid qilgan bo'larmidingiz? Menimcha esa yo'q. Lekin ba'zi fuqarolar, xalqimiz mana shunga majbur bo'lyapti. Ming afsuski, Xorazmda mana shunday bozorlarimiz hali ham bor. Qonun doirasida jamiyat vakillari Shovot tumanida joylashgan Yusuf Hamadoniy ziyoratgoh ro'parasidagi bozorning holatini o'rganish maqsadida ushbu bozorga tashrif buyurishdi. Bozordan Shovot, Yangi bozor, Urganch hamda Qo'shko'pir tumani aholisi muntazam ravishda foydalanib kelganligi aniqlangan. O'rganishlar natijasi shularni ma'lum bo'ldiki, u yerda bozor kompleksi shakllanmagan, savdogarlar uchun yetarlicha sharoitlar yaratilmagan. Xaridorlar sanitariya gigiyena qoidalariga muvofiq bo'lmagan oziq-ovqat mahsulotlarini xarid qilishga majbur bo'layotganligini ko'rish mumkin. Bundan tashqari, bozor ma'muriyati savdogarlardan muntazam ravishda patta puli undirib kelgan. Eng achinarlisi shunchaki savdogarlar o'zlari qo'lbola usulda yog'ochlardan rastalar yasab, bozor ma'muriyatidan sharoit yaratib berishni so'rab qilgan murojaatlari har doim turli xil bahonalar bilan javobini olmay kelgan. Bozor uchun mo'ljallangan avtoturargoh ham talab darajasida emasligi e'tiborimizni tortadi. Avtoturargoh rastalar bilan to'lgan. Bozorga tashrif buyuruvchilar avtoturargohda joy yo'qligi sababli taqiqlangan joylarga mashinalarini qo'yishga majbur bo'lishmoqda. Buning natijasida bozor atrofida tirbandlik va tartibsizliklar yuzaga kelmoqda. Suhbatdoshing senga taalluqli, kerakli so'zlarni ayta olmadimi? Demak, bu suhbat vaqtni behuda o'tkazishdir degan ekan. O'ylaymizki, bugungi ko'rsatuvimiz sizlar uchun manfaatli bo'ldi. Tomosha qilganingiz qonun doirasida hafta tahlili edi. Keyingi sonlarda ko'rishguncha salomat bo'ling.